qoida qanday bo'lish kerak? Haydovchi marshrutga chiqqanda qayerda radar borligini qo'lidagi smartfondan bilish kerak. Qayerda radar bor, ishonch hosil qilish kerak. Qayerda fotokamera borligini bilish kerak. Shunda keyin biz haydovchining huquqini erkinligini ta'minlagan bo'lamiz. Bir joyga berkitib qo'ygan yoki bir mashinalar ichida qo'yilgan kameralar bu to'g'ri kelmaydi. Haydovchi shuni ham bilish kerak. Mayli qo'ysin mashinaning ichida. Mayli ali 3 burchakmi, 3 oyoqli qo'ysin. Lekin haydovchiga shuni aytish kerak. Palon joyda radar bor degan belgi albatta bo'lishi kerak. Bo'lmasa u ma'muriy huquqbuzarlik javobgarlikka tortilishi noto'g'ri. Ikkinchisi o'zi bizda qonunimiz yo'q. Radarlar hatto fotokameralar bo'yicha fotokamerami, hali kameralar bo'yicha qonunimiz yo'q. Balki shuni keyinchalik mayli hozir parlament so'roviga javob olaylik. Olgandan keyin balki buni qonun darajasida mustahkamlab qo'ysak yaxshi bo'lar edi. Masalan, maktablarning oldida 30-40 tezlikda yurish bu bolalarimizning xavfsizligini ta'minlashdan qilingan maqsadimiz. Lekin katta yo'llarda, trassalarda 60-100 kabi tezliklar cheklangan joylarda tadbirkorlarga berilgan mana shu radar moslamalaridan bugun suiiste'molgarchilik qilishlarini holatlari juda ko'p uchrayapti va jamiyatda o'ziga xos bir e'tiroz bo'lyapti. Va o'ylaymanki, bu odamlarning haqli e'tiroziga sabab bo'lyapti. Men iltimos qilardim Erkin Tagirovichga aynan shu so'rovda aniq qilib hukumatdan so'ralsa. Tadbirkorlarni aynan shu ishga jalb qilib biz to'g'ri qildikmi? Bu ish o'zini oqladimi, oqlamadimi? Agar oqlamagan bo'ladigan bo'lsa, bu bo'yicha biz o'zimizni qarorimizni qabul qilishimiz va haydovchilarni hozirgi juda og'ir sun'iy muammolardan ozod qilishimiz menimcha to'g'ri bo'ladi.